pokistonda tabiiy ko'rinishga ega aniqrog'i uzun quloqli echki bolasi mashhur bo'lib ketdi simba laqabli ushbu jonivor iyun oyida karachida dunyoga keldi o'shanda ham uning quloqlari katta edi ammo hozir ularning uzunligi 54 to'rt santimetrga yetgan echki bolasining egasi muhammad hasan narexo simba jahon rekordini o'rnatish mumkinligini aytmoqda u hatto ginnesning rekordlar kitobini ham ko'rib chiqqan lekin undan eng uzun quloqli echki toifasini topa olmagan tug'ilganidan 10-12 kun o'tgach u milliy va xorijiy ommaviy axborot vositalarida paydo bo'lib hatto go'zallik tanlovi g'olibiga aylandi deydi muhammad hasan narexo simbaning quloqlari shunchalik uzunki echki bolasi ularni bexosdan bosib olmasligi uchun buklab qo'yiladi qulaylik uchun muhammad hasan narexo jonivorning bo'yniga taqiladigan maxsus bog'ich o'ylab topdi undan foydalanilsa harakatlanish chog'ida simbaga quloqlari xalaqit bermaydi